Iya, o'zimiz eski kinochi-ku. Og'ayni, qani bir mashinani ko'rib qo'yaylik. Xizmatchilikda xafa bo'lmaysan. Bo'pti. Ketaver. Hammasi joyida. Iya, og'ayni, unaqa emasda. Burchimi shunday. Qoyil qildingiz burchingizni ham. Jiproqlar. Rosa bir soatcha tiklashdi mashinani. Oldilariga paxosab ketganimizni bilishsa, yomon alam qiladi xitlarga. O'zing qalaysan? Mashinang titkilayotganda ishtoningga qilib qo'ymadingmi ish qilib? Qo'yning ichagi uzun bo'ladi deyishadi. Odam ichagichi bilasanmi? Agar bilishni istasang, biqiningdan darcha ochaman-da, ichagingni qo'lingga olib beraman. O'zing o'lchab olaverasan. Bu odating yaxshi. Shunaqa churq etmay yursang, uzoq yashaysan. Agar pichog'ing bo'lmaganda erkachasiga gaplashardim. Xumordan chiqquncha urardim. To'g'ri gapirganing uchun bir qoshiq qoningdan kechdim.